Güzellik şeydoları. Siz yüz deringizge tabii vitaminli mask izleyipsiz mi? Onda siz muhum maskalarımızdan faydalanın. Muhum maskaları, asıl muhum maskaları da bizni ijtimoiy tarmoqdagi kanallarımız manzilleri ko'rsatilgan bo'ladi. Muhum maskaları haqidagi savollaringiz ve muhum maskaları haqidagi ma'lumotlar sizga kerak bo'lsa, biz muhum maskaları haqidagi ma'lumotlarimizni videomuzning pastida opisaniyada qoldiramiz. Albatta kirib tomosha qilib o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Muhim maskalarini tez kunlarda ko'rinishini, ya'ni dizaynni o'zgartiramiz. O'zgartirilganda ham biz ko'rinishini sizga e'lon qilib boramiz. Marhamat, olib foydalaning, yuz teringizga g'amxo'rlik qiling. Qarish jarayonlarini to'xtatish o'z qo'lingizda. Undan tashqari biz tabiiy muhim maskalarimizga yutuqli chiptalarni sovg'a qilamiz. Kimga o'sha yutuqli chipta sovg'amiz chiqsa bizga telefon qilishingiz mumkin. Hozir mana shu chiptamizni muhim maskalarni ichiga solib, muhim maskalarni ichiga aralashtirib yuboramiz. Bu har oyda o'ynaladi. Boshladik. Kimda mana shu chipta chiqib qolsa, bizga zudlik bilan telefon qilishingiz mumkin yoki 8108 telefon raqamlarimizda Telegram ochilgan, Telegramga yozishingiz mumkin bo'ladi. Biz yuz terezni tekinga davolab beramiz. Yuz terezda qanday muammo bo'lsa, uni davolab beramiz. Mana muhim maskalardan xarid qiling va sovg'alarimizga ega bo'ling. Assalomu alaykum, yosharish kanali a'zolarim, sevimlilarim, aziz yurtdoshlarim. Sizlarga yana go'zallik, sog'lomlik, chiroyli ko'rinishlarni taqdim etish maqsadida yana sizlarga bugun chiroyli videoroliklar qilishga harakat qilamiz. Bugungi videoroligimiz ichki organizmimizni tozalashga eng bizda zaruriy bo'lgan jigar. Jigar bizni butun organizmimizni, qonimizni har doim tozalab beradi. Undan tashqari o't pufagi, buyrak, mana shu organlarimizni, ichki organizmimizni tozalashga choy ko'rsataman bugun. Bizni chiroyli ko'rinishimiz, yuz terimiz qarimasligi bizni ichki organizmimizga bog'liq. Albatta bu ichki organizmimizdan ham har doimda xabar olib, ichki organizmimizga ham dam berib, ularga kerakli vitaminlar berib, undan tashqari ichki organizmimizda ortiqcha chiqindilar, shlaklar ko'payib ketganda, zaharli moddalar ko'payib ketganda ulardan tozalab turishimiz kerak bo'ladi. Shunda bizda qarish jarayonlari paydo bo'lmaydi. Shunda bizning ichki organizmimiz yaxshi chiroyli ishlab beradi. Hozir ichki organizm tozalashga jigar, o't qopi, buyrakni tozalashga choy ko'rsataman. Bu choydan siz bir oy davomida ovqatdan keyin 3 mahal ichishingizni tavsiya qilaman. O'shanda sizda yuzingizda har xil muammolar paydo bo'lmaydi. Agar qandaydir muammolar, dog'lar, ajinlar paydo bo'lgan bo'lsa, husnbuzarlar paydo bo'lgan bo'lsa, bu choyni ichganingizdan keyin o'sha husnbuzarlar, dog'lar, ajinlar keta boshlaydi. Chunki hamma ichki organizmimiz chiroyli bo'lib ishlay boshlaydi. İçki organizmimiz, içeklər faaliyyəti yaxşı işləşi üçün, içeklərimizdəki artıqca bizgə kereksiz bolgən xar kungi çıxındılar, şlaqlarını tozalaşımız üçün nəmə qılışımız kerek. Bunun üçün biz kun doğumada 1,5-2-3 litr geçə su içişimiz kerek. Bizni içki organizmimizi en yaxşı tozalaydigən vasitə bu su. Su içkənimizdə sekin-sekin ichki organizmimiz kunlik o'ziga namlik oladi va bizga keraksiz bo'lgan hamma moddalarni suv orqali chiqarib yuboradi. Shuning uchun ichki organizmni har kuni tozalashimiz kerak. Buning uchun biz ko'proq miqdorda suv iste'mol qilishni ham tavsiya qilib qolaman. Hozir biz o't qopini, jigarni, buyrakni tozalaydigan choyni damlab ko'rsataman. Juda ham oson retsept, bemalol siz uy sharoitida tayyorlab ichishingiz mumkin bo'ladi. Bizga kerak bo'ladigan mahsulotlarimiz 3 tagina mahsulot kerak bo'ladi. Shipovnik, ramashka va qora sedana yog'lari kerak bo'ladi. Hozir tayyorlanishini ko'rsataman. Aptekadan olishingiz mumkin shipovniklarni. Shipovnikni agar maydalangani bo'lmasa 10 dona shipovnik solamiz.
Hazır mende paketçalik eken şipovniklarım. Şunun için bundan 5 tane solaman. 5 tane maydalangan paketçalik şipovnik. Sovalamız. 5 tane. Agar sizde donachali namataklar bo'lsa, namatakdan ya'ni shipovnikdan 10 dona solamiz. Undan keyin ramashkadan 1 choy qoshiqda solamiz. Agar ramashkani ham paketchalisini olsangiz aptekadan bitta paketcha solamiz. Ramashka ham juda ham yaxshi tozalaydi organizmni. Shipovnik esa tarkibida vitamin C'lar bor. Bu ham organizmimizga yaxshi natijalar beradi. Bunu 40 daqiqaga damlab qo'yamiz. 200 gram suvga damlaymiz. Shifobaxsh choylarimizni damlab oldik. 40 daqiqa damlanib turadi. 40 daqiqadan keyin esa unga 1 stakanimizga hozir 1 choy qoshiqda qora sedana yog'idan solamiz, aralashtiramiz. Bunga hozir 1 choy qoshiqda qora sedana yog'i solamiz. Shunda jigar, o'tqopi, buyraklarimizni juda ham yaxshi tozalaydi. Shifo bag'ishligi yana ham ortadi. Buni yaxshilab aralashtiramiz. Tabga ko'ra bunga asal solishingiz mumkin. Yoki o'zini ichishimiz mumkin. Shifobaxsh malham dorimiz tayyor bo'ldi. Endi buni qanday ichamiz? Buni bir kun davomida bir stakanni 3 ga bo'lib ichiladi. 3 mahal ovqatdan 30 daqiqa keyin, ovqatdan keyin 3 mahal ichamiz. Bir oy davomida buni bajarsangiz, sizni ichki organizmingizda sog'lomlik paydo bo'ladi. Bir oy buni ichganingizdan keyin yana bir oy tanaffus qilib, yana bir oy davom ettirishingiz mumkin. Orada bir oy tanaffus qilishingiz mumkin. Albatta bu ichimlikdan foydalanib ko'ring. Juda ham yaxshi tabiiy dori-darmonlar ichgan bo'lsangiz, dori-darmonlardan ham oshqozon, ichak ham ichki organizmimizni yaxshi tozalab beradi. Tabiiy shifobaxsh choylar. Albatta bu choylardan biz har doim ichib turishimiz kerak bo'ladi. Shunday qilib azizlarim, bugungi video roligimizni yakunlaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Men sizni xizmatingizdaman. Har biringizga yana ham go'zallik ulashish maqsadida chiroyli video roliklar qilib boraman.